Tushunmadim, sen mani turtib ketyapsanmi? Xo'p, uzr. Yo'q, man tushunmadim. Hozir man Shilpildoq akamni chaqiraman. Chaqir. Alo, Shilpildoq aka. Ha, Momo. Shilpildoq aka, keling, mani bu yerda bitta bola turtib ketyapti. Momo, hozir vaqtim yo'q edi. Man bilmayman, kelasiz, Shilpildoq aka. Xo'p, hozir boraman. Ko'rdingmi, hozir Shilpildoq akam keladilar. Ana, Shilpildoq akam keldilar, keling. Tushunmadim, Momo. Mana shu bitta yarimta cho'rchalarga chaqirdingmi? Bularni ishi bittada halu, Momo. Ha, Shilpildoq aka, shu. Sanmisan mani momoshimni xafa qilgan? Tez uzr so'ra. Uzr? Bo'pti, ketur. Ikkinchi marta qaytarilmasin. Xo'p, mayli. Men.